Bugungi saylovlarda bizni insonlarimiz faol qatnashib, mana aytyapsiz, befarq emas deb, nafaqat men, hamma befarq emas. O'zlarini, bo'lajak taqdirini ular tanlashyapti. Ya'ni kimlar bilan bog'laydi bu taqdirini? Ya'ni o'sha tumangami, shahargami, viloyatga Oliy Majlis deputatligiga hozir bugun nomzodlarni saylab olishadi. Mana shu nomzodlar orqali respublikamizda belgilangan o'sha taraqqiyot rejalarimiz, taraqqiyot yo'nalishida qilinayotgan islohotlarni bevosita kimlar tomonidan amalga oshirilishi, kimlarga ishonch bildirilishini ular o'zlari tanlab, o'zlari taqdirini, ya'ni kimni qo'liga topshirish kerakligi to'g'risida bir xulosaga kelishyapti. O'ylaymizki, biz adashmaymiz, biz haqiqiy nomzodlarni tanlab olamiz va albatta respublikamiz rivojiga parlament, mahalliy kengashlar o'zini juda ham katta hissasini qo'shishadi.